Ko'zoynak uchun qilingan mana bu reklamani bitta ko'ring. Good girl, Phoebe. Nice and calm today. Karen, I've got a cat with no pulse here. I need adrenaline and an IV line. Quick as you can, please. See you tomorrow. Videoni boshida ochig'i o'zim ham nimani reklamasi ketayotganini bilmadim. Oddiy kulgili video deb o'ylaysiz. Bu reklamada to'g'ridan-to'g'ri ko'zoynak sotib oling demayapti. Shunchaki ko'z yomon ko'rsa, qiladigan xatoni kulgili qilib ko'rsatgan. Bu soft marketing, ya'ni reklama ekanini boshida sezdirmaydi, oxirida miyaga urib qoladi. Natijada video ko'p ko'rilishiga va sotuvlarning oshishiga olib keladi. Agar siz ham mahsulotingizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, uni xususiyatidan ko'ra mahsulotingiz beradigan qiymatni ko'rsatishga harakat qiling. Shunda eng samarali reklamaga erishasiz. Marketingdagi top yechimlarni bilib borish uchun sahifamga obuna bo'ling.